Ikkita sariq motoringiz bor. Assalomu alaykum, ey obunachi emas, anavi nima deydi? Anaqa oq motor. Skuterni muxlislari. Mana bunaqa skuter muxlislari qoch. Mana bunaqa skuterlarni muxlislari. Kabinalimi, oddiymi, hammasi bir go'r. Hammasida mana shu baraban ochish muammosi. Ko'pchilik ocholmay qiynalyapti. Mana sizlarga bitta video qilib beraman deb, oxiri mana, xudo xohlasa, sekin sekin. Xullas, mana bu 30ni ochasizlar. Kimdadir 30, kimdadir 32. Mana shu anaqa gaykasi. Yechasizlar buni. Yechilgandan keyin balkonadan olib chiq. Mana yechdinglar. O'zi.